Assalomu alaykum. Yanvar oyining so'nggi haftasida sohada ro'y bergan yangiliklarning qisqacha sharhi bilan yana soliq vaqti. Moliya vazirligi va Davlat soliq qo'mitasining axborot xati e'lon qilindi. Unga ko'ra, tadbirkorlik subyektlarini reaktiv dasturini qo'llashga jalb qilish 2022-yilda bosqichma-bosqich amalga oshirilishi belgilandi. Bunda 2022-yil 1-apreldan reaktiv dasturidan majburiy foydalanish to'g'risidagi talab faqat 4 toifadagi tovarlarga, ya'ni sement, shisha, yog'och va paxtaga tatbiq qilinadi. Tovarlar ro'yxati Davlat soliq qo'mitasi tomonidan bosqichma-bosqich kengaytiriladi. Dasturni barcha toifadagi tovarlarga joriy etishni 2023-yil 4-chorakda yakunlash rejalashtirilmoqda. 2022-yil 1-sentyabrga qadar reaktiv tizimidan foydalanmaganlik yuqoridagi 4 toifa tovarlar bundan mustasno hamda haqiqatda yetkazib berilgan tovarga mos kelmaydigan mahsulot va xizmat identifikatsiya kodlarini ko'rsatganlik uchun soliq to'lovchilarga nisbatan javobgarlik choralari qo'llanilmasligi belgilandi. Yirik soliq to'lovchilar va qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi sifatida yangi ro'yxatdan o'tayotgan soliq to'lovchilardan tashqari barcha qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilarga 2023-yil 1-yanvarga qadar quyidagi soliq xavfi mezonlarini qo'llanilishi to'xtatib turiladi. Bular: rahbar shaxsining yoki moliyaviy boshqaruv vazifalarini amalga oshirayotgan shaxsning yagona milliy mehnat tizimida tasdiqlanmaganligi, o'z ko'chmas mulki, ijaraga olingan yoki tekin foydalanilayotgan ko'chmas mulki yo'qligi, soliq to'lovchining manzili nominal joylashgan joy manzili bilan to'g'ri kelishi, oxirgi 12 oy ichida soliq hisobotlarini o'z vaqtida taqdim etmaslik holatlari mavjudligi hamda yollanma ishchilari yo'qligi yoki 4 nafardan kamligi. Soliq kodeksiga muvofiq 2022-yil 1-yanvardan boshlab mol-mulk solig'i hisoblanishi 1 kvadrat metr uchun mutlaq qiymatda belgilangan eng kam qiymatni hisobga olgan holda amalga oshiriladi. Soliq to'lovchi tomonidan 2020-2021-yillarda o'tkazilgan mustaqil baholash natijalari soliq bazasini aniqlash uchun qabul qilinadi. Bunda soliq to'lovchilarga yagona mol-mulk majmuining bir qismi hisoblangan alohida turuvchi bino yoki inshootlarni baholash huquqi berilgan. Soliq kodeksiga asosan soliq to'lovchilarga agar obyektning 1 kvadrat metr qiymati belgilangan eng kam qiymatdan past bo'lsa, soliq to'lovchiga ko'chmas mulk obyektlari qiymatini baholashni o'tkazish uchun mustaqil baholovchilarni jalb etish huquqi berilgan. Bunday hollarda mustaqil baholash natijalari soliq bazasi sifatida e'tirof etiladi. Suv haydash minoralari, rezervuarlar, soyabonlar, beton maydonchalar va devorlar hamda boshqa shunga o'xshash obyektlar bo'yicha soliq bazasini 2021-yildagi tartibga o'xshash aniqlash tartibi saqlab qolinadi. Davlat soliq qo'mitasida Moliya vazirligi mutaxassislari, qo'mitaning jamoatchilik kengashi a'zolari, soliq maslahatchilari, hisobchilar va auditorlar ishtirokida uchrashuv tashkil etildi. Unda davlat soliq xizmati organlari va biznes hamjamiyat o'rtasida aloqalarning yetarli emasligi hamda zarur ma'lumotlar to'liq almashilmayotgani soliq to'lovchilarning soliq ma'muriyatchiligining raqamli transformatsiyasi va soliqqa tortish sohasidagi o'zgarishlarni noto'g'ri tushunishlarga sabab bo'layotgani ta'kidlandi. Jamoatchilik fikrini o'rganish natijalariga ko'ra, fikr mulohazalarini operativ tarzda olish maqsadida ixtisoslashgan mutaxassislar, auditor va soliq maslahatchilari, tadbirkorlik subyektlari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokida muntazam ravishda mavzuga oid suhbatlar o'tkazishga qaror qilindi. Ma'lumki, moliyaviy hisobotning xalqaro standartlarga o'tgan yuridik shaxslarning soliqlarini hisoblab chiqish uchun zarur bo'lgan ko'rsatkichlar soliq hisobot shakllari joriy qilingan. Mazkur hisobot shakllari moliyaviy hisobotning xalqaro standartlarga o'tgan soliq to'lovchilar tomonidan bir yilda bir marta hisobot yildan keyingi yilning 1-martidan kechiktirmay taqdim etiladi. Eslatib o'tamiz, moliyaviy hisobotning xalqaro standartlarga o'tgan yuridik shaxslar buxgalteriya hisobining milliy standartlari bo'yicha moliyaviy hisobot taqdim etishdan ozod etiladi. 2022-yil 1-fevraldan uyda baliq yetishtiruvchilar o'zini o'z band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tishi mumkin. 2022-yil 1-fevraldan 2025-yil 1-yanvarga qadar baliqchilikni intensivlashtirish uchun zarur bo'lgan asbob-uskunalar va texnologiyalar hamda qayta ishlash uskunalarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan. Biroq daromadning 80%dan ortig'ini ushbu uskunalarni ishlab chiqarishdan oladigan subyektlar uchun foyda solig'i, yuridik shaxslardan olinadigan mol-mulk va yer solig'i, suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliq stavkalari 50%ga kamaydi. Shuningdek, baliq yetishtiruvchi xonadon egalari uchun mol-mulk va yer solig'i stavkasi 50% miqdorida belgilandi. Bu bizdagi so'nggi xabar edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.